g'urlikni ulug'lab hilpirar mag'rur. O'zbek iftixori, vatan bayrog'i. Yashaydi millatlar do'st, inoq masrur, sajdagoh makondir, oltin tuprog'i. Karvonin boshlaydi dovyurak sarbon, murodli manzilga aziz xalqini. Ko'rsam der yurtini jannati makon, bag'ishlab eliga umri qalbini. Kechdi bu zamindan mangu berdilar, kubrolar, timurlar, shavkat ishoni. Bir bayroq ostida birlashdi el yurt, bir bayroq ostida yashnadi zamon. Istiqloldan keyin ajdodlar tug'in yangilatik ne tong erk bo'ldi qarov. Balqdi tantanavor boshimiz uzra. Xalqimiz timsoli milliy birgalik.